Jesco Energy. Omad o'z qo'lingda. Omad shou tel o'yinini 29-son e'tiboringiz markazida 11 million pul mukofoti muborak bo'lsin. O'ynayman deyapti, o'ynasin. 13 million. Yo, o'yin. 18 million. Omadni sinab ko'raylik. Eski savdo belgisidan 30 million. O'yin. Nima? O'yin. Omad shou tel o'yinining 30-soniga umumiy hisobda 11 avtomobil siz azizlarni foydalanmoqda. Jesco Energy. Omad o'z qo'lingda.